Bitta navbatdagi Nexia 2'miz kapot qanot kraska 2015-yil. Holatlari, chexollari bor, barlari bor, ko'rik yo'q ekan. Akkuratniy minilgan mashina. Holatlari yaxshi. To'rtta baloni yaxshi holatda. Orqadan ko'rinishlari. Tashqaridan dilda haraqalaydigan joylari yo'q. O'zlari uchun 1-2 dollar sarflab tayyorlab olsalar bo'ladi. Generalni chiqaveradi. Motor ходовойлari yaxshi. Bu variant barterlar bilan Bor, bo'laveradi. Kelishilgan holatda. Telefon nomerlar 90lik 90lik 184 184 86 ikkita. 86 86. Telefon qilib baraka qolishlari mumkin. Narxlari 3800. 3800 dan kami bor ekan.